Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan hamma qiz xohlaydigan erkak bo'lish haqida gaplashamiz. Chunki ko'pchilik o'ylaydi, hamma meni xohlash uchun men o'ta boy bo'lishim kerak yoki o'ta kelishgan krassavchik, aqlli bo'lishim kerak deb o'ylaydi, lekin hayotda unaqa emas. Agar unaqa bo'lganda Brad Pitt, Johnny Depp ayol bilan shuncha muammo bo'lmagan bo'lardi, ajrashmagan bo'lardi. Undan tashqari yana qanchadan qancha mashhur insonlar bor. Ayol bilan urushib ketgan, bo'lmasa ular o'ta boy bo'lgan, o'ta kelishganlari bor ichida, lekin baribir shu muammo bor. Bugungi mavzumiz asosiy erkak kishining 4 ta prinsip haqida gaplashamiz. Shu 4 ta prinsipingiz bo'lsa, siz hech qachon ayollar bilan sizda muammo bo'lmaydi. Kerak bo'lsa, ularni o'zi orqasidan yugurib yuradi. Ularni o'zi sizni xohlaydi. Birinchisi bu o'zingizni hurmat qilishingiz kerak. Sizni qiz sevish shart emas. Qiz sizni hurmat qilishi kerak. Qiz sizni sevsa xiyonat qilishi mumkin, lekin hurmat qilsa hech qachon xiyonat qila olmaydi. Sizni bolalaringiz, farzandlaringiz hech kim sevish kerak emas. Erkak kishini vobshe sevish kerak emas. Uni hurmat qilish kerak. Oddiy misol uchun dadangiz. Dadangizni siz sevmaysiz, yaxshi ko'rmaysiz, siz uni hurmat qilasiz. Siz uni alda olmaysiz, unga yolg'on gapira olmaysiz, orqasidan hech qanaqa ish qila olmaysiz, chunki siz uni hurmat qilasiz. Yoki ustozingiz bo'lishi mumkin, yoki qanaqadir yaqin insoningiz bo'lishi mumkin, siz uni hurmat qilasiz. Siz uni yaxshi ko'rmaysiz, siz uni hurmat qilasiz. Hurmat qilganingiz uchun hech qachon u insonni alda olmaysiz. Har doim oldida bo'lishga harakat qilasiz, to'g'rimi? O'shaning uchun ham birinchi o'ringa har doim prinsiplaringizdan birinchisi bu hurmat bo'lsin. Sizni qizlar hurmat qilish uchun siz o'zingiz hurmat qilishingiz kerak. Siz o'zingiz hurmat qilsangiz, yoningizdagi bolalar sizni hurmat qiladi. Yoningizdagi bolalar sizni hurmat qilsa, qizlar sizni hurmat qiladi. Shuning uchun ham birinchi o'rinda hurmat bo'lishi kerak. Ikkinchisi bu o'zingizni hayotda maqsadingiz bo'lishi kerak. Har bitta erkakda o'zini maqsadi bo'lishi kerak hayotda va o'sha maqsad sari u rivojlanishi kerak, intilishi kerak. O'shandagina siz orqangizdan ayollar yuguradi kerak bo'lsa, orqangizdan ergashadi. Kerak bo'lsa qarindosh urug'ingiz hamma ergashadi siz orqangizdan, chunki siz rivojlanyapsiz, o'z ustingizda ishlayapsiz, nimagadir erishyapsiz. Siz hayotingizda xullas maqsad bo'lsin, o'sha maqsadingiz sari yuring. Ko'pchilik aytadi, ayol kishi ham bo'lish kerak, shu yerda oldingda turish kerak deydi, lekin unaqa emas. Ayol kishi, kerak bo'lsa oila ham siz maqsadingiz sari ketayotganingizda qanaqadir bir qismi bo'lishi kerak. Asosiy plan bo'lishi kerak emas hayotingizda ayol. Qanaqadir bir kichkina qismi, lekin asosiysi sizning rivojlanishingiz, o'zingizning maqsadingiz. Maqsadingizni endi o'zingiz qo'yasiz. Bilmadim, bo'lishi mumkin bu oyiga 20 ming, 30 ming dollar pul topish, 100 ming dollar yillik оборот qilish, qanaqadir maqsadingiz bo'lishi kerak yoki qanaqadir bilmadim, magazin ochmoqchidirsiz, do'kon ochmoqchidirsiz. Sport do'koni ochmoqchidirsiz yoki ovqatlanadigan joy ochmoqchidirsiz. Qanaqadir maqsadingiz bo'lishi kerak va shu maqsad sari yurishingiz kerak. Uchinchisi bu emotsiyani boshqarishni bilish kerak. Ya'ni siz o'zingizni hissiyotlaringizni boshqarsangiz, siz atrofingizda hammani boshqara olasiz. Agar siz o'zingizni hissiyotlaringizni, emotsiyangizni boshqara olmasangiz, sizni hamma boshqaradi. Qizingiz, ayolingiz boshqarishi mumkin, o'rtoqlaringiz boshqarishi mumkin, ishxonada boshqarishlari mumkin, любой joyda siz boshqarishlari mumkin. Chunki siz emotsional bo'lasiz. Emotsiyadan chiqib ketib, yonib ketib, noto'g'ri qaror qabul qilib qo'yishingiz mumkin. O'shaning uchun ham emotsional bo'lmaslik kerak. Ya'ni emotsiyangizni boshqarishni o'rganishingiz kerak. Siz emotsiyangizni boshqarsangiz, boshqalarning ham emotsiyasini boshqara olasiz. Sovuqqon bo'ling xullas. Любой narsa tez jahli chiqib ketmasin. Tasavvur qiling, siz juda ham kuchlisiz. Juda ham kuchlisiz va emotsionalsiz. Kimdir kelib turib, "Ey san", desa, jahli chiqib turib, bitta urib uni uxlatib qo'ydingiz, boshi betonga tushdi, o'ldi u odam. Siz qamalib ketasiz, bo'ldi. Bitta emotsiyangiz orqasidan. Shuning uchun ham siz emotsiyani boshqarishni o'rganishingiz kerak. Bu uchinchisi. Undan tashqari, emotsiyani boshqarish uchun siz hech qachon hech qanaqa qizga qaram bo'lmasligingiz kerak. Menga bir marta bitta ustozim maslahat bergan. Agar sen hozir mana shu qizdan voz kechib keta olmasang, kelajakda seni bundan katta muammolar kutyapti deb. O'sha gap menga juda qattiq ta'sir qilgan. Shuning uchun men har doim любой qizdan voz kechib ketish tarafdoriman. Ya'ni o'zidan ketyaptimi, sizni hurmat qilmayaptimi, pashlani, bo'ldi, yo'qol. Buning uchun sizga bitta zo'r metodika o'rgataman, o'zim ham ishlatganman. 1 oy olasiz, 1 oy muddatda, 1 oyda 4 ga bo'lasiz, ya'ni 4 haftaga bo'lasiz. Haftasiga kamida 3 ta 4 ta uchrashuv chiqasiz. Har xil qiz bilan har doim. Eng asosiysi, shu uchrashuvdan keyin u qiz bilan qaytib ko'rishmaysiz. Prosta chopib yuborasiz u qiz. Men sizga yoqqan bo'lsin, prям yaxshi qiz bo'lsin, kelajakda shu bilan zo'r bo'lgan bo'lishi mumkindir. Lekin baribir siz u qizni chopasiz, qaytib ko'rishmaysiz. O'shandan keyin sizda shunaqangi ko'nikma paydo bo'ladiki, siz har doim emotsiyangizni boshqara olasiz. Siz hech qaysi qizga qaram bo'lib qolmaysiz. O'zingizga bo'lgan ishonch oshib ketadi tepaga qarab. Любой qizni любой payt tashlab keta olasiz. Hayotdagi maqsadingizga ham bemalol erkin borishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni o'z ustingizda ishlab. Shuning uchun ham mana shu metodikani ishlatib ko'rishni maslahat beraman. Bu yomon bo'lishi mumkin, hozir menga hate kelishi mumkin buni orqasidan, lekin bu ishlaydi. Men o'zim ishlatganman. Sizga ham maslahat beraman. Ishlating, natija bo'ladi. Va to'rtinchisi,
Bu o'ziga bo'lgan ishonch. Qarang, o'ziga bo'lgan ishonch bo'yicha ko'pchilik gapiradi, motivatsiya beradi. Men motivator emasman, men bitta narsa aytaman sizga. Gap sizda. Qanaqadir maqsadga erishmoqchimisiz? O'ziga bo'lgan ishonchni oshirmoqchimisiz? Gap sizda. Nimadir qilmoqchimisiz? Gap sizda. Gap manda. Gap manda deng, bo'ldi. O'zingizda. Nimadir qilmoqchimisiz? O'zingizda. Harakat qiling, bo'ldi. Harakatda barakatni bekorga aytishmagan. Xoh diniy qarang, xoh ilmiy qarang, xoh dunyoviy qarang, baribir eng asosiysi harakat. Harakat qilsangiz, qachondir omadingiz keladi, tars ishlaringiz o'xshab ketadi. Xullas, bugungi videoda mazmun nima edi? Hamma qiz sizni xohlash uchun sizni asosiy maqsadingiz bo'lishi kerak. Siz o'sha maqsadingiz sari yurishingiz kerak, muvaffaqiyatli bo'lishingiz kerak. O'shanda ayollar siz orqangizdan yuguradi. Siz orqangizdan yuguradi. O'shanda siz muvaffaqiyatli bo'lasiz. O'shanda hamma sizni xohlaydi. Ana o'shanda siz hech qanaqa qizga qaram bo'lmaysiz. Farqi yo'q bo'ladi. Любой qizdan voz kechib keta olasiz. Videodan qanaqangi manfaat oldingiz, nima tushundingiz? Izohlarda yozib qoldiring. Xudo xolasa keyingi video darslarda ko'rishguncha sog' bo'ling.